ustoz bir ahli ilm kim yolg'on gapirsa bizdan emas mazmunidagi hadis to'g'risida bu hadis zaif bunday hadisga ergashilmaydi agar bu hadis rost bo'lganda yer yuzida musulmon kishi qolmas edi dedi ustoz shu hadis sahihmi yoki zaifmi bismillah vassalotu vassalam ala rasululloh bat bu hadis sahih hadis imom muslim rivoyat qilgan hadis man man falaysa minna yoki falaysa minna imom termiziyda sunanlarda ham kelgan bu hadis sahih hadis ya'ni ma'nosi kim bizni aldasa u bizdan emas degan endi uh, bu inkor qilgan kishi uh, bu hadis zaif deganligi o'zi inkor qilib tashlab bunaqa deb zaif deoi hadis avval sahiy zaif deyish uchun albatta har bir inson xato qiladi uh, ya'ni bilmasdan xato qiladi lekin bu narsalarda inson albatta bir hadisni sahiy yoki zaif degan paytida uh, ulamolarni gapiga tayanib aytish kerak o'zicha o'zi inson ya'ni odam hozirgi zamonda xosatan bir hadisni sahiy yo zaif deb debyuborish juda qiyin narsa buni katta ilm talab qiladi uni qilish uchun katta istihod katta ilm bo'lishi kerak insonda bu narsalarda deyarli hammamiz muqallidmiz bu narsalarda hadis ulamolarini gaplarini naql qilamiz shuning uchun o'sha hadisda sahih zaif deganda bunda ehtiyot bo'lish kerak bo'lgan narsa ammo ma'nosiga tushunmagan odam bu yo' bunaqa narsa bo'lmaydi shariatga to'g'ri kelmaydi deorishi bu jahl alomati bu narsa ya'ni jaholatdan bilmasligidan ya'ni xullas buni ma'nosini noto'g'ri tushunishdan kim bizdan yolg'on gapirsa bizdan emas deganda demak bu kofir bo'lib ketadi buturishda musulmon qolmaydi chunki hamma aldaydi degan ma'noni tushunganlar u kishi bu hadisni ma'nosini tushunishda ham ulamolarni gapiga biz tayanishimiz kerak qanday tushunilgan shunga o'xshagan masalan juda ko'p hadislar bor masalan odam o'ldirgan kishi kofir bo'ladi degan hadis yoki zino qilgan odam mo'min bo'lmaydi u kofir bo'ladi degan aroq ichgan odam mo'min bo'lmaydi kofir bo'ladi yoki <imans> omonati yo'q odamni iymoni yo'q deyilgan la e, omonati yo'q odamni iymoni yo'q deyilgan yoki qorni to'q bo'lib uxlasa qo'shnisi och bo'lsa uni bilib turib uxlasa u odam iymonli emas deganlar o'zi yaxshi ko'rgan narsani boshqa birodariga yaxshi ko'rmaguncha mo'min bo'lmaydi degan hadisda mo'min bo'lmaganda nima bo'ladi u kofir bo'ladimi u mana shunga o'xshagan hadislarni tushunishda ulamolar aytishadiki bunda kofir bo'ladi degani emas bu mo'min bo'lmaydi degani komil mo'min bo'lmaydi iymoni noqis mo'min bo'ladi e, va yana e, ya'ni bu narsada kofir bo'ladi degan hadislarda ham hattoki kofir kishini amalini qilgan bo'ladi bu odam kofir bo'lib ketadi degani emas bu mana e, rasululloh qarang masalan aroq ichgan odamga kofirni muomalasini qildilarmi yoki mo'minnimi mo'minni muomalasini qildilar zino qilgan odamga mo'minni muomalasini qildilar mana bulardan biz bilamizki demak u e, mo'min u mo'min emas degani uni qo'rqitish uchun zajir uchun aytilingan deyiladi ya'ni havorijlar mana shu yerda ahli sunna bilan farqlandi eng islomda birinchi o'sib chiqqan o'simta bu havorijzlar bo'ladi ular ayni mana shu nususlarni xato tushungan hozirgi savoldagidey nususlarda kelgan masalan mo'min bo'lmaydi bu, bu kofir bo'lib ketadi bizdan emas degan yoki unga la'nat bo'lsin masalan qosh tergidirgan ayolga la'nat aytilgan shunga o'xshagan masalan la'natlar kelgan hadislar bor nususlar ana yani shu nususlarni zohiriga ko'ra tushunib gunohi kabira bilan takfir qilishgan ya'ni kimki gunohi kabira ishni qilsa kofir bo'ladi deb mana shu bilan yolg'on gapirish kufr ish masalan bu bilan kofir bo'lib ketadi degan zino qilgan odam kofir bo'ladi aroq ichgan odam kofir bo'ladi deb turib sahobalarni kofir qilgan ollohni ukumi bilan hukm qilmadi bular kofir bo'ldi deb ali roziyallohu anhu boshliq butun sahobalarni hammasini takfir qilib kofirga chiqarishgan mana bu toifani oti o'sha havorijlar deyiladi havorizlar toifasi mana bularni nimasi pand egan nuqtasi ular mana shu kelgan nususlarni sahobalarni fahmi bilan tushunmaganligi uchun shuning uchun ham biz kitob sunnat nususlariga qaragan paytimizda shu dalillarga qaraganda biz juda ko'p takror aytamiz juda muhim narsa bu asllardan sahobalarni ko'zoynagini taqib qarash kerak bu deganiki sahobalar nima deb tushungan shunga ana shunga qarasak masalan kim aldasa bizdanemas degan narsalar bular o'sha urf bo'yicha tushuntirishda odamlar tushungan tilda gapirilganki bizni ishimizni qilmabdi bu musulmon emas bu degani musulmon komil musulmon emas bu ya'ni agar bizdan bo'layotgan bo'lsa bizni aldamasin u odam degani xuddi haligi o'zimizda ham boru masalan sen bizdan emassan yoki ba'zi odamga odam emas ekansan deyiladi bu degani sen hayvonga aylanib qolding degani emas u masalan bir odam odam emas u desa nimani tushunasiz odamemas bo'lsa hayvon bo'ladi xotini taloq bo'ladi chunki hayvon bilan insonni nikohi sahiy emas o'rtasida taloq tushgan va hokazo va hokazo deb dalil olinmaydiku u gapidan ya'ni natija olinmaydi xuddi shunday ya'ni bu narsa odamlar gapirib turgan tushunib turgan lug'atda aytilngandan keyin bizda mas yoki mana u odam emas degani qanday tushunamiz deganda boshqa nususlar bilan qo'shib biz tushunganimizda shu xulosa chiqadiki bizda mas degani ya'ni bizni ishimizni qilmabdi bu agar mobodo u bizdan bo'layotgan bo'lsa bizni aldamasin degani yoki mo'min bo'lmaydi degani komil mo'min bo'lmaydi degani kofir bo'lib ketadi degani e, kofir bo'ldi degani kufr amalni qildi degani ammo kofir e'tiqodda kofir bo'lish masalalari ular boshqa alohida bir dalillar bilan keladi u navodil islom deyiladi islomdan chiqaradigan amallar ular boshqa masala lekin bu nususlarni hammasini biz tushunganda albatta sahobalar tushunchasi bilan tushunsak hech qanday bir noto'g'ri tushuncha chiqmaydi inshaalloh eng katta muammo shu takror aytamiz sahobalar tushunchasi bilan salafil ummani Iı, ya'ni ummatni saraflari eng boshlig'i sahobalar undan keyin ayimmalar mana shularni ko'zaynagi bilan shularni ko'z qarashi bilan qaramaslikdan shunaqangi tushunchalar kelib chiqadi hatto toifalardan birinchisi mana shu havorijlar ham shu noto'g'ri tushuncha bilan mana shunday guruh bo'lib chiqdi o'rtada qancha qancha nimalar bo'ldi kelishmovchiliklar hozirgacha davom etib kelyapti bu narsa bularni oxiri borib turib dajjolga ergashib ketadi deganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu yerda hozir pand yeylilngan joy nimada noto'g'ri fahmdan noto'g'ri tushunchadan shuning uchun ham bizga hammamizga nasihat shuki kitob sunnani nususlari aytilinganda to'g'ridan to'g'ri tuğru inson unga yondashmasdan albatta bir ulamolardan so'rab ahli ilmlardan so'rab o'shanga amal qilish kerak bo'ladi vollohu alam